qanday qilib davr talabiga javob beradigan treninglarni yaratish mumkin? Azizlarim, iltimos, gruppaga yozib yuboringlar. Sizlar ham trening kurslar yaratasizlarmi? Mana ichlaringizda psixologlar bor ekan, to'g'rimi? O'z kurslaringizni, o'z mahsulotlaringizni yaratasizlarmi? Sizlar ham ustozlik qilasizlarmi? Iltimos, ichlaringizda ustozlik qiladigan, o'z trening va kurslarini yaratadigan psixologlar, coachlar va trenerlar bo'lsa, yozib yuboringlar. Xohlayman. Trening emas, master-klasslar. Aha, ha, albatta. Aha. Men ham yaratishni juda ham xohlayman. Yo'q, xohlayman. Men o'zim uchun qilmoqchiman. Ya'ni ichlaringizda psixologlar bor edi. Tepada yozgan edilaringiz, sitevoy biznesda motivator, trening o'taman, konsultantman, man yozyapsizlar. Molodsi. Demak, agarda sizlar hali o'z mahsulotingizni, bu kurs faqat psixolog, spektrlar, trener uchunmi, biz ham o'qisak bo'ladimi? Avvalambor hamma o'qisa bo'ladi, lekin bu kurs haqiqatan ham ko'proq psixolog, trener va coachlar uchun. Psixolog konsultantman. Ha, trening o'tgansiz. Molodsi azizlarim. Demak, yangi davr talabiga javob beradigan trening yaratish uchun siz o'zingizni, auditoriyangizni nima istashini bilishingiz kerak. Ya'ni unga nima kerakligini bilishingiz kerak. Sizning auditoriyangiz nima xohlaydi? Qanday sizdan qanday talablari bor? O'shalarni hammasini bilib, undan keyin ularni talab istaklaridan kelib chiqqan holda biron bir mahsulot yaratsangiz bo'ladi. Buni aniqlash esa juda oson. Agarda sizni o'z guruhingiz va ijtimoiy tarmoqlaringizda auditoriyalaringiz bo'lsa, unda albatta ularni kuzatib, ular nimalar yozyapti, nimalar haqida gaplashyapti, qanday og'riqlari bor, qanday mavzulari bor. O'sha mavzu va og'riqlarini daftaringizga yozib borsangiz bo'ladi. Mana ichlaringizda ko'pchiligingiz men o'z treninglarimni yaratishni istayman deb yozdilaringiz. Demak, o'z auditoriyangizni kuzatib, o'z auditoriyangizning og'riqlarini, chunki odam doim guruhlarda yozganda ham o'sha ayni o'zini og'riqlari haqida yozadi va gapiradi. Shularni kuzatib, yon daftarchangizga psixolog trenerlar yozib borsa bo'ladi. Bu juda ham kerakli va undan keyin o'zingizni ijtimoiy tarmoqlaringizda savol-javoblar uyushtirsangiz bo'ladi. Misoliga trening yaratmoqchi bo'lsangiz, kurs yaratmoqchi bo'lsangiz va davr talabiga javob beradigan trening va kurslarni yaratish uchun oldin auditoriyani nima istashini bilish va buni yon daftaringizga yozib olishingiz muhim. Buning uchun 5 kun vaqt ajratsangiz bo'ladi. Eng ko'p kelgan ko'pchiligi oilaviy munosabatlar to'g'risida. Eng ko'p kelgan ovozlar va istaklarni yig'sangiz bo'ladi. Keyin esa auditoriyangizga ular o'zlari istagan, ularni talabiga mos bo'lgan treninglarni yaratsangiz bo'ladi azizlarim. Men tepada aytib o'tganimdek, treninglar yaratish uchun ongni qayta dasturlashdan boshlasangiz bo'ladi. Ongni qayta dasturlash texnikalaridan, ongni qayta dasturlash usul va uslublaridan boshlasangiz, bugungi kunda butun dunyoda juda ham ommabop va dolzarb trend desak ham bo'ladi. Chunki hamma bugun ayni mana shu ongni
изменяем убеждения, меняем убеждения. Қайырге қарамей, меняем убеждения. Қайырге қарамей, дастурларды өзгертірамыз. Ава, чүнке қазір айны вақты. Айтарю, хама нарсаны ыссығылеге да қылыш керей дейді. Аншу, вақты болгенде, вақтын ұшылап қалыш керей. Шын үнчен, мана сіз типада язып өткен еңгіздек, агар өзіңгіз коуч, тренер, психолог болсаңгіз, онда албатта өзіңгіз ni bilimingizdan foydalangan holda, mana shu vaqtdan foydalangan holda o'zingizni o'quvchilaringizni qanday qilib istak talablarini aniqlagan holda trening yaratsangiz bo'ladi.